Selam aga, selam dostlar. Bugünkü drabikamız tayyor bir drabikalar. Osha 40 taga start bergandik. Mana hozir 10 tasi taqib qoldi. Hammasi zakazga. Buni Andijonli bir akamiz telefon qilib iltimos qilgandilar. Mana bu qoqnonlar qolib ketgan mana. Qoqnonlar qolib ketganki, osha tuyxonam bor. Qo'y qo'zlarim juda ko'p. Shuni qoqnonni maydalaydimi? Mana onu qotib qolgan isiri bo'lmasi uchun. Mana shuni maydalaydimi? Shuni bitta maydalab ko'rsating deganlar uchun bitta maydalab ko'rsatib ham video qilib yorishga maqsad qildik. Mana hozir chiqarib ko'rsatamiz. Mana nonni qoqin suv chiqmaydi. Ovozlari past, nonni qoqin uncha sutada makkajo'xon sutasi qattiq bo'lmaydi, suv chiqmaydi hozir. Tez-tez undeb tashlaydi. Zastankasi ochib qo'yiladi. Buni oxirgacha. Nonni qoqini mana xalta qo'yib qo'yilgan, xaltada prema churadi. Hamda hozir chiqarib ko'rsatdik, keyin qolganini tushuntirib o'taman. Tekniki jihatdan xavfsiz, faqat qo'l chiqmasangiz bo'ladi, nonni chiqarasiz. Zastankasi bor, yopiq. Qasa turishda bo'ldi. Bunga nima uchun turba qo'ymaysiz? Makkajo'xoni sutasi uchun udonmi deganlar uchun mana ko'rsatib udani ko'rib turganlardek nonni qoqi shakli miyabichni katta kichik bo'lgani uchun xullas universal nomi bilan universal bo'lgani uchun hamma narsa sig'ib ketaveradi zastankasi orqali kukaklarni ham maydalab ko'rdik, yana ham maydalab ko'rsatamiz bundan keyin. Prena xaltaga tushibdi. Xaltaga. Xaltasini og'darishibdi. Bemalol o'sha tiz-tiz mana medalni tashlaydi.
Ana hozir yana hali qoq nonlar ko'p. Shuni bir kursdaydik, ko'p ich nima qanday miqdorga, qanday maydalikka qilganini ko'rsatish uchun. Hozir o'zingiz guvoh bo'lasizlar. Qanaqa setkadan chiqdi bu? 10 mm'lik setkadan chiqdi. 10 mm setkadan. Mana suvga lochin. Buni deyman, mana o'sha atalar xabirsa bo'ladi. Sal o'tib, salga namlab qo'yam desa bo'ladimi? Baliqqa ham bersa bo'ladi. Xullas, baliq nima hamma nima bersa bo'ladi. Juda zo'r nimaga? Hozir 2 xalta maydalarni, 2 xalta hozir. Necha kilolar? Necha kilo bor shu yerda? Bitta 15 kilo. 15 kilo bu qoldi. 3 xalta, 3 xalta maydalarni 15 kilo bo'ldi. Shunday kattalik bo'ldi. Hozir yana davom etamiz maydalashga. Mana hurmatli hamyurtlar, ko'rdinglar o'zlaring non qoqdi, mayda tashladi. Bundan tashqari maydaladigan narsalarni sanab o'taman. Xo'p, arpa, bug'doy, makkajo'xori, makkajo'xon sutasi bilan davji tariqni ham maydalaydi. 1 soatga 400 kilo, 500 kilo 1 soatga. Bir kunda 3 tonna, 4 tonna maydalaydi. Xo'p, motorlarga kelsak, motorlar 3 kilovatli 3000 oborot yangi motorlar, musammotkalik hamda bundan kattaroq kilovatli motorni ham kiygan. Hozir mana kattaroq kilovatli motorlar kiygan. Shulardan qo'yganmiz bular 4,5 kilovatli motorlar. 4,5 kilovatli motorlar qo'yilgan. Texnika jihatdan xavfsiz hamda zavodskoy qilib ishlab chiqaryapmiz. Harakat qilyapmizki, kamroq ishlab chiqarsak ham, qimmatroq chiqsa ham zavodskoy mustahkam 10-15 yil, 20 yil foydalanadigan, xizmat qiladigan darajaga qilib ishlab chiqaryapmiz. Narxlariga kelsak, narxlari 4700 ming so'm. Toshkent viloyatigacha dastavka Sergeli, Qo'yliq, Abu Saxi, Ipodrom, xullas Toshkent shahrining ichigacha bespilotni dastavka qilib beramiz. Shu narxda ichida bo'ladi. Bundan tashqari Samarqand, Jizzax, Sirdaryo viloyatlari dastavka qilib beriladi. Tekin dastavkasi. Xo'p, yana bundan tashqari yemish mahsulotlari, somonpiriz, bidapiriz, yantoq, makka juxori poyasi, g'uza poya, qamish poyasi, o'zingiz ko'rganlaringiz, non qoq, o'sha hamma narsani maydalaydi. Ularda makka, xo'p, ularda ham katta obyomga chiqaradi. Sitkalariga kelsak, sitkalari mana 3 xil sitkalar qo'shib beriladi. O'ziniki ham 4 xil bo'ladi. 3 xil, mana ikkitasi yem uchun, ikkitasi xashaklar uchun. Somonpir bidapirsa 1 minutga 30 ta, 35 ta, 40 ta gacha maydalaydi 1 minut. 1 minutda bittasini maydalaydi, 1 soatga 35, 40 ta maydalaydi 1 soatda. Lekin mana soatlar obyomlari bizlar o'zi ishlatib ko'rganmiz, taxmin tavakkal etilgan yo'q. Chiqarish obyomi juda zo'r, 50, 100 qoramonlar bor uchun bemalol bo'ladi. Buni xohlaganlar uchun 3 fazasi borlar uchun 380 voltga moslashda beriladi, boshqa motorlar qo'yib beriladi. Mana shunday drabilka kerak bo'lsa, bemalol zakaz qilasizlar. Xato kamchiliklar bo'lsa uzr. Mana hozir mana usta akamiz polni sinovdan o'tkiribdi. Yana sinovdan o'tkazamiz. Telefon raqamlar video ostida qoladi. Shuni telefon raqamlarga bo'lsa 8dan 8 gacha javob berishga harakat qilamiz. 8dan keyin bezovta qilmasizlarini iltimos qilib qolardik. Mana bir adresga kerak bo'lsa, bemalol zakazga bor. Video ostida o'z fikrlaringizni qoldirib, bittadan layklarni ayamaysizlar. Bizni kuzatib borayotganlar, podpiska bo'lmaganlar, iloji podpiska tashlab qo'yinglar. Bundan keyingi videolarimiz, yana keyingi videolarimizga biz o'z har xil mahsulotlarni maydalab ko'rsatamiz.